Agar siz petlarni, ya'ni izmani ketma-ket 3 ta 4 ta 5 ta ochmoqchi bo'lsangiz, petlarga hamma yog'ini nastroyka qilganingizdan keyin, bir marta tikib bo'lganingizdan keyin, albatta mana bu yerdagi quloqini mana reset deb qo'ygan, bir marta qaytarishingiz kerak. Chunki buni ichidagi mexanizmi hozir, masalan, mana bu yerdamda ishlab bu yerga qaytib keldi-da. Shu narsani boshqa qaytarib qo'yishlik uchun bu quloqni reset qilasiz. Hozir eshitib tursiz, ovoz ham eshitiladi, taraqqiyot. Ko'rdingizmi? Xuddi o'sha mexanizm qaytdi. Endi yana o'sha petlarga olib kelasiz. Yana matoni qo'ysangiz, tikib ketaveradi. Har bittasi shuni o'sha reset qilib, ya'ni obnovleniya qilishda esdan chiqarmasiz bo'ldi. 24 xil choq petlar bilan 25 xil bo'lyapti. Tikuv mashinamizni narxi keladigan bo'lsa, bu tikuv mashinamiz narxi hozirgi kunda 2 million so'm narxda sotyapmiz shu magazinimizda. Like nuqtasini bossangiz, avvalo shu videoda rekomendatsiyasiga chiqishiga o'z yordamingizni qo'shgan bo'lasiz va siz kabi yaxshi insonlarga yetib borishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Avvalgi videolardan qolib ketganlarni yana sizga video tayyorlayapman. Xullas, bu modellarimizni hali chiqarib ulgurganim yo'q. Milla 25 chokli, A25, bu ham 25 chokli va o'sha ko'pchilik talab qilgan mashina, ya'ni ko'pchilik kommentariyada yozgan mashina dress code. Bu mashinkalar bo'yicha sizga ma'lumot bermoqchiman. Endi shu 3 ta mashinkaning ichidan bittasini sizga bugun video obzor qilib bermoqchiman. Bugungisi endi A25 modelini sizlarga ishlash holati, ichki tuzilishlari bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Endi tamom. Janobmi, A25 tikuv mashinamiz, bu A25 deyilishini, ya'ni nomlanishini sababi 24 xil chok petla bilan 25 ta bo'lganini hisobiga bunda 25, ya'ni nomer, ya'ni raqam qo'yilgan. Shu tikuv mashina bo'yicha sizga ma'lumot beraman. Tikuv mashinani oldin toka suqdik, bu tomonini xullas pedallarni uladik, yon tomondan kulchatini bosdik. Mana yondi, ya'ni yoritish chiroqlari LED. Bu mashinkamiz yangiligi uchun birinchi o'rinda biz buni o'sha ichidagi naychasiga, ya'ni mana bu komplekt ichida turadigan o'zini naychasiga ip o'raymiz. İp o'rashlarini avvalgi videolarda ham ko'rsatganman. Endi yana bir qator yanasi ko'rsatib o'taman. Naychani joylaymiz tepa tomonga. Bizda hozir ipimiz mana bunga o'xshagan, ya'ni o'sha chevarlarimiz ishlatadigan konusli ip bo'lganligi uchun buni ikkita bo'lsa ip qo'yadigan joyi bor. O'sha ip qo'yadigan joyda bittasida o'rtasida teshigi bor. O'sha teshigidan o'tkazib olamiz. Ya'ni ip kelayotganda bir xilda kelishligi uchun maxsus teshikcha bu. Ikkinchisida yo'q. Birinchisidan o'tkazdik, ipni orqa tomoniga qo'yib qo'yaverasiz. Endi naychan zapravkasini ko'rsataman sizga. Mana bu narsani o'rtasidan o'tkazib olasiz, ya'ni bu naychaga kelayotgan ipni tarang ushlab berishga, ya'ni qattiq bir xilda ushlab berishga yordam beradi. Jildiramiz, pedalni bosamiz. Quloqni tortib qo'ysak, o'zi ishlaydi. Endi hozir oxirigacha o'ramadim, sababi bizga ortiqcha ip kerak emas, yangi mashinaga jildirdik, o'ra bo'ldi. Buni endi mana bu yerdan uzamiz. Uzdi qulog'ini, mana yon tomonidagi qulog'ini ichkari tomonga bosib qo'yasiz. Shunda mashinkani o'zi yuradi. Ipni o'ra bo'lgandan keyin albatta uni naychani ichiga qo'yamiz. Ya'ni buni qo'yganingizda, joylaganingizda sol strelkasi bo'yicha ishlash kerak. Mana ip tortganingizda sol strelkasi bo'yicha aylanadi. Xuddi shunda to'g'ri yo'nalish bo'ladi. Ya'ni ishlashi ham hamma yog'i yaxshi bir xil bo'ladi. Qo'ydik. Endi qo'yganimizdan so'ng mashinkani o'ziga ip o'tkazishni boshlaymiz. Ya'ni bu tomondan kelyapti, teva tomondan strelka birinchi mana tevadagi temirchasiga ilinadi. Mana bunga. Ilingandan keyin past tomonga qarab tushadi. Past tomonga tushgandan keyin tevaga ko'tarilib, quloqini sekin burasangiz, pastdan o'zini yaltiroq temirli ilgari chiqadi, ilgariga ilib qo'yasiz, orqa tomondan o'tkazsangiz ilinadi va shu ko'rinishda pastga tushadi.
Pastga tushgandan keyin ignani oldida sizga bor. Buni ham sizga olib ko'rsatib o'taman. İpimizi ignani oldidagi, ya'ni halqasiga ilgagiga ilganingizdan so'ng lapkani pastga tushirib, ignani eng baland joyiga, ya'ni yuqori joyiga olib kelganingizdan so'ng mana bu narsa bu ignadan ip o'tkazadigan qulayligi. Bunga ilib olamiz ipni. Birinchi o'rinda bu chap tomondagi ilgagiga ilasiz plastmassasiga va mana bu yerda kuruchogi bor, ilgagi bor. Shu ilgagiga ilib, ignani teshigidan o'zi ip o'tkazib beradi. Mana. Ko'rdingizmi? Juda oddiy va juda oson. Qiynalib, uni teshigiga qatta ekan deb o'qtarib yurmaysiz. Past tomondan ignani ignadagi pastdagi ipni chiqarib olamiz. Chiqdi. O tomonga o'tkazib olamiz. Qopqog'ini yopamiz. Bo'ldi, mashinkani tikishga tayyor. Janome A25 tikuv mashinamizni komplektini ichiga kiradigan bo'lsak, bunda 4 ta naychasi bor, zapas 4 ta naycha. Mana bunisi bu petlani ochib bo'lganingizdan so'ng o'rtasini kesib beradigan, ya'ni pichoq. Mana ko'ryapsiz, pichoq, ya'ni bu kesadi. Kesib bo'lganingizdan keyin albatta bunga suqib qo'yasiz. Petlani lapkasi orqa tomoni temir va rezinkadan iborat. Juda yaxshi moslashadi. Bu 0105, ya'ni universalni lapka. Mana bu lapkamiz bu zamok qadash, ya'ni zamoklarni o'rnatish uchun kerak bo'ladigan bir tomonlama lapka. Bu lapkamiz o'zidagi lapkaga ham o'xshab ketadi, lekin bu asosan zigzag, ya'ni shunga o'xshagan choklar tikish uchun kerak bo'ladigan lapkamiz va o'zini komplektatsiyasini ichidan chiqadigan ignalarimiz, ya'ni bu 14li, 90lidan 3 dona bor. Xuddi mana shu NAX1 degan yo'nalishdagi ignadan olib foydalansangiz, bu mashinkamizga tushaveradi. Bu mashinamizni ustki tomonida mana o'zi harflar bilan, ya'ni o'sha uzun yo'nalishini qo'yib qo'ygan, ya'ni qulog'idagi yo'nalishlarga qo'ysiz, masalan D ga qo'ysiz, mana D zigzag. Bu tomondagiga olib tikmoqchi bo'lsangiz, mana qulog'ini buraysiz. Mana SS tugmachani o'sha yo'nalishga olib kelganingizdan keyin bu tomondagi choklar tikishni boshladi. Ya'ni D ga qo'ygan bo'lsangiz, mana bu tomon D da turibdi. Ya'ni D da mana bu ko'rinishda, ya'ni raspashvalkaga o'xshagan chokni tikib ko'rsatadi. Bu tomondagi qulog'i har doim o'zi asli 5 ta turishi kerak. Agarda siz yupqa mato tikmoqchi bo'lsangiz, ya'ni cho'ziluvchi mato, qulog'ini 0 ga qo'yib qo'yasiz. O'shanda lapkani yoniga igna tushganligi uchun cho'ziluvchi matolarni chok tashamasdan tikadi. Boshqa payt har doim 5 ta turishi kerak. Hozir sizga shu mashinkani 1-2 xil chokini ko'rsatib beraman. Ko'p chevarlarimiz, ya'ni bizni kuzatib borayotgan obunachilar, aksariyat bu tikuv mashinada faqat to'g'ri chok yoki bo'lmasam zigzagdan foydalanishadi. Men sizga hozir to'g'ri chok, zigzag va petlani ochib ko'rsatib beraman. Xuddi shu yo'nalishlarda tikib ko'rsatib beraman. Uning uchun quloqini A ga qo'yamiz, ya'ni A bizga to'g'ri chokni o'zi kerak. Chokini millimetrini 4 millimetrga qo'yamiz. Ko'pchilik 4 millimetrda tikadi. Shu 4 millimetr yo'nalishi bo'yicha men sizga hozir matoni qo'yib tikib ko'rsatib beraman. O'zimizni oddiy HD matoni qo'yamiz. Biz hozir ipni oq rangidan foydalandik, ya'ni mana bu matoda tikilgan choklari yaxshiroq ko'rinish maqsadida matoni qo'yib, lapkani orqa tomondan tushirdik va xuddi shu ko'rinishda endi hozir mashinkani yurg'izib tikib ko'rsatib beraman. 4 mm tikyapti. 3 mm'ye koydum. Kichikroq qadamcha yaptı. Yani 2 mm'ye olib o'tdim. Ve o şey en kichkinasi 1 mm. Şimdi şu turuşta hazır zigzagga olib o'taman. Yani S yo'nalishidagi olib o'taman. Albatta ignani tevaga ko'tarib turib, mana igna tevadaligida quloqini buraysiz. S ga olib o'tganingizdan keyin mana bu tomondagi qulog'i, men sizga hozirni ham ko'rsataman. S ga olib o'tdik va o'sha ko'rinishda hozir bu yerda tikib ko'rsatamiz. Bu hozir birda, ya'ni orasi zichroq.
Agar 2 ga qo'yadigan bo'lsangiz kattaroq bo'ladi. 3 ga qo'ysangiz yana ham kattaroq bo'ladi. Endi shu tikilgan choklarni men sizga ko'rsatib beraman. Tikuv mashinamizni yonida mana bu yerda pichog'i bor. Tikib bo'lganingizdan keyingi igna deb ortgan iplarni mana shu yerdan kesib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda 4 mm chokimiz, 3 mm chokimiz va 2 mm chokimiz va eng kichigi 1 mm chokimiz. Mana bu yerda o'sha zigzagda 1 mm, 2 mm, 3 mm, yani 4 mm bo'lib kattalashib ketaveradi. Xuddi shu yo'nalishda ishlatsiz bo'ladi. Endi sizga o'sha raspashvalkani chokiga o'xshaydigan chokni ham bir qator sizga ko'rsatib o'taman. Matoni qo'ydim. Matoni qo'yganimdan keyin albatta teva tomondagi choklarimiz ham xuddi o'sha sizga aytganimdagi raspashvalkani chokiga olib o'tamiz. Ya'ni mana bu D-ga. Buning uchun quloqni buraymiz. S-ga olib o'tdik va igna tevada turibdi. Mana buni D-ga olib o'tamiz. Mana D-ga qo'yildi. Mana bu chokka keldi. Bu qulog'ida, ya'ni chokini katta kichik qiladigan qulog'ida plus yoki minus belgisi bor. Agar siz minusga qo'yadigan bo'lsangiz, o'sha chokni chiroyliroq, ya'ni kichikroq, ingichkaroq qilib chiqaradi. Raspashvalkaga o'xshaydigan chokimizni tikishda davom etamiz. Ko'rsatyapmiz. Moshinkamizni e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ovozi ham unaqa qattiq, ya'ni balatmas, yaxshi. Qarang mana bu raspashvalkani chokiga o'xshab chiroyli, ya'ni buni dastro'mollarga yoki bo'lmasam dasturxonlar chetiga ham bezak hisobida berib foydalansangiz bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishda endi men yana boshqaroq chokiga olib o'taman, ya'ni raspashvalkani orqa tomon degan avelloda chokiga o'xshaydigan chokka olib o'taman. Albatta ignani tevaga ko'tarib olamiz va xashga qo'yamiz. Xashga qo'ydim. Shu ko'rinishda sizga ko'rsatib beraman. Mana aziz obunachilar, sizga ko'rsatayotganim bu raspashvalkani choki, mana bu yon tomonidagi xuddi avello ko'rsatib ketadi, i raspashvalkani orqa tomonidagi chokiga ham o'xshab ketadi. Sizga endi yana ham qulay va yana ham oson bo'lishligi uchun mana bu lapkani qo'yib turib, ya'ni petlani lapkasini qo'yib turib, petli ochishni ham bir qator ko'rsatib o'taman. Chunki juda ko'p obunachilarimiz shu tikuv mashinani xarid qilishgandan keyin albatta uylarida o'zlari uchun kiyimlarni tikib, tugmani o'rnini ochishda aniq foydalanishadi. Xuddi shuning uchun ularga oson bo'lishligi uchun shu narsani ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Buning uchun biz mashinkani mana bu yon tomondan sizga ko'rsatadigan bo'lsam, mana bu yerdagi temirchasini bossangiz, lapka tushdi. Lapkasi tushgandan keyin bu o'zini lapkasini olib, petla uchun moslangan maxsus lapkasini qo'yasiz. Uni bu yon tomonida sal sayozroq joyi bor. Xuddi o'sha joyidan kirgizib olasiz. Kirgizganingizdan keyin o'sha maxsus ushaydixon temirchasini oldiga olib kelib, lapkani tushirsangiz pastga joyiga to'g'rilanadi va orqa tomonini bosasiz, ilib oladi. Ilib olgandan keyin mana lapka joyida turaveradi. Endi bu lapkani avtomatik holatda ishlashligi uchun mana bu teva tomondan tushadigan yana bitta quloqchasi bor. Quloqchasini tushirasiz. Mana bu yerga kirgizib qo'yasiz orasiga va o'sha lapkamizni orqa tomonida tugmani qistirib qo'yadigan joyi bor. U tugmani o'rnini taxminan qo'ydim. Endi bir o'rtacha hisobda kostyum razmeridagi tugma. Past tomondagi lapkalarni chiroyli qilib o'rnatdik. Endi biz mana bu petlarni tikishligimiz uchun bu tomondagi quloqlarni ham xuddi shunga sozlab qo'yishimiz kerak. Eslatib o'taman, 10 tomondagi 1 dan 5 gacha raqam qo'yilgan qulog'ini siz o'sha 0 da turgan bo'lsa yoki 3 da 2 da turgan bo'lsa 5 ga olib kelib qo'yasiz. Bu o'sha ignani lapkaning o'rtasiga tushishligini belgilaydigan qulog'i. Mana bu yerda o'rtadagi qulog'ini siz SS da turgan bo'lsa yoki 4 3 larda turgan bo'lsa, bu petlarni o'rniga olib kelib qo'yasiz. Qo'yganingizdan keyin bu tomondagi qulog'i ham o'sha petla tikishga tayyor bo'ladi. Va chap tomondagi eng asosiy choklab o'zgartiradigan qulog'ini petlaga olib kelasiz. Mana bu joyda ko'ringanidan bir xilda. Ko'rdingizmi?
Xuddi shunga olib kelganingizdan so'ng bu tikuv mashinamiz petlatkichga tayyor bo'ladi. Ignadagi ipni birinchi petlani tikayotganingizda sal uzunroq chiqarib olsangiz, ya'ni to igna teva pastga chiqib tushgungacha uchidan chiqib ketib qolmaydi. Ozgina 1 santimetr, 2 santimetr zapas o'tkazib olasiz va shu ko'rinishda keyin petlani siz bo'ladi. Biz o'rtacha hisobda taxminan hozir matoni qo'ydik. Albatta siz buni o'zi maxsus mellar bilan belgilab turib, petla tikiladigan joyiga qo'yib turib, tikishni boshlaysiz. Bizda hozir o'sha belgilangan joy yo'qligi uchun qo'yib tikishni boshlaymiz. Bu tomonni tushirdik, orqalari tayyor. Tugmalarni hamma yo'g'ini tushirdik. Endi mashinkani pedalini bosib tikishni boshlaymiz. Yani ko'rib turibsizlar, motor ushlaganim yo'q, o'zi borib, ya'ni o'zi borib, o'zi qaytib keladi. Albatta bu qaytib kelgandan keyin o'sha petlarning oxirgi joyiga yetib kelganda pedalni bosib turgan bo'lsangiz, o'zingiz to'xtatishingiz kerak, ya'ni bu o'zi to'xtamaydi. Hozir shu ko'rinishda tikuv mashinamiz petlarni tikib bo'ldi, ya'ni izmani. Endi sizga yana bitta joyi keldi, o'sha reklama qiladigan joyi. Mana bu pichog'ini ham ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda buni yonidagi pichoqlarni kesamiz, iplarini kesib. Ortiqcha iplarini kesib tashlasangiz ham bo'ladi va mana pichoq orqali o'sha petga ochilgan joyni o'rtasini kesib ochib olasiz. Tugmani o'rnidan ochildi, tayyor bo'ldi. Orqa tomoni va oldi tomoni, ikkala tomoni bir xil ko'rinishda chiroyli holatda ishladi. Agarda siz petlarni, ya'ni izmani ketma-ket 3 ta, 4 ta, 5 ta ochmoqchi bo'lsangiz, petlarga hamma yog'ini nastroyka qilganingizdan keyin, bir marta tikib bo'lganingizdan keyin, albatta mana bu yerdagi quloqini mana reset deb qo'ygan, bir marta qaytarishingiz kerak. Chunki buni ichidagi mexanizmi hozir, masalan, mana bu yerdan da ishlab bu yerga qaytib keldi-da. Shu narsani boshqa qaytarib qo'yishlik uchun bu quloqni reset qilasiz hozir. Eshitib tursiz, ovozi ham eshitiladi, tarqatdi. Ko'rdingizmi? Xuddi o'sha mexanizm qaytdi. Endi yana o'sha petlaga olib kelasiz. Yana matoni qo'ysiz, tikib ketaveradi. Har bittasi shuni o'sha reset qilib, ya'ni obnovleniya qilishdi, esdan chiqarmasiz bo'ldi. Petlani tikib bo'lganingizdan so'ng va bu lapkani yana o'zini joyiga almashtirib qo'ysiz bo'ladi. Oldik, chiqardik. O'zini maxsus lapkasini qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin mana ushlab turibdi o'zi. Shu holatda bu mashinkani yana qo'shimcha joylarini aytib o'taman. Bu nimasi? Zakripka beradigan joyi 24 xil choq petla bilan 25 xil bo'lyapti. Tikuv mashinamizni narxi keladigan bo'lsa, bu tikuv mashinamiz narxi hozirgi kunda 2 million so'm narx aytib sotyapmiz shu magazinimizda. Agarda siz Toshkent shahar ichida bo'lsangiz, Toshkent shahar ichida dastavkamiz bor. Viloyatlardan bo'lsangiz, viloyatlarga dastavka xizmati bor. Dastavka xizmati albatta pulli. Kafolatiga keladigan bo'lsak, kafolati 2 yil. Bu tikuv mashinamizni asosiy joyi motor hisoblangani uchun motoriga o'sha 2 yil kafolat beramiz. Agarda siz 2 yil ichida shu motor tomonidan qanaqadir shikoyat bo'ladigan bo'lsa, bizda shu motorlarini remontlarini bepul qilib beramiz. Ya'ni motor tomonidagi sizni qiynayotgan muammoni biz hal qilib beramiz. Aziz obunachilar, sizlarga Janome A25 modeli bo'yicha ma'lumot berdim. Bu tikuv mashinamizni komplektatsiyasini ham sizga bir qator tushuntirib o'tdim. Tikuv mashina bo'yicha o'zingizni qiziqtirgan savol yoki takliflaringiz bo'lsa, bemalol bizni telefon raqamlarimizga yoki bo'lmasam, kommentariy orqali o'zingizni savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Agarda siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling, like knopkasini bosing. Like knopkasini bossangiz, avvalo shu videoda rekomendatsiyasiga chiqishiga o'z yordamingizni qo'shgan bo'lasiz va siz kabi yaxshi insonlarga yetib borishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Nurullo Ro'ziboyev.